Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bizni do'konimiz 10 ming so'mdan 30 ming so'mgacha tovarlar. Idish tovoq va kosmetika, hop, ko'z oynagi va kepkalar, chinni idishlar. Va ombir, uzuklar. Siz xohlagan tovarlar bor. Barchasi 10 mingdan 30 minggacha. Aziz do'stlar, do'konimizga xush ko'rdik. Bizni do'konga kelib turinglar. Mana do'konimizda idishlar bor, piyalalar. Siz xohlagan turda mahsulotlar bor. Kurushkalar. Termizlar, yozgi termiz va kurushka stikanlar. Barchasi 10 ming so'mdan. Ularimiz 20 ming so'm. Sifati juda ham a'lo darajada. 15 ming so'm. 10 ming so'm. 10 ming so'm. Va bizda yana har xil turda idishlar bor. Yozgi termiz, qishki termizlar ham bor. Plastmas idishlar, piyalalar, tog'oralar va tuvaylar bor. Katta kichik tuvaylar, tog'orachalar. Barchasi 10 ming so'mdan. Bizning do'konimiz Yangi bozorda joylashgan, aziz do'stlar. Pichoqlar jupi 15 ming. Ular jupi 30 ming so'm. Vishilkalar katta kichik barchasi 10 ming so'm. Idishni yuvganda ishlatiladigan podstavkalar 15 ming so'm kattasi, 10 ming so'm kichkinasi. Pirchatkalar 10 ming so'm jupi. Kamarlar 30 ming so'm. Aziz do'stlar, 30 ming so'mdan sifati zo'r. Sifati zo'r tapichkalarimiz, gullarimiz bor, aziz do'stlar, mana. Bizda konservalar, taroqlar, zakolkalar. Qizlar uchun zakolkalar har xil turdagi plus zaryadchilar 15 ming so'mdan. Naushniklar 10 ming so'mdan. Aziz do'stlar, 10 ming so'mdan ziralar bor. Ayollar uchun bo'yoq, kosmetika, yozgi termizlar, aziz do'stlar, 10 ming so'mdan. Zo'rlari bor. Qishga, kuzga issiq saqlaydigan 30 ming so'm. Boshqa joylarda 50 ming. 15 ming so'mga kompot ichadigan. Juda ham zo'r, sifatli, qulay. Aziz do'stlar, bizni manzilni aytib o'tamiz. Aziz do'stlar, bizni manzil Yangi bozor. Stoyanka. Mana shu stoyankada bizning reklamamiz turibdi. Stoyankadan shunday chap o'ngga burilganda tog'li tagida. Mana aziz do'stlar, tog'li tagiga kelasizlar. Tog'li tagida bizning reklamamiz turibdi. Mana shu joy bizning manzilimiz. Sizlarni kutib qolamiz. Bizda juda ko'p narsalar 10 ming so'mdan, 5 ming so'mdan boshlanadi, aziz do'stlar. Siz kelib ichkarini bir ko'ring. Siz xohlagandaqa tovarlar ko'p. Juda ko'p mahsulotlar bor. 1600 xil tovarlarimiz bor. 10 mingdan 30 minggacha. Kelaverasizlar, aziz do'stlar, bizning manzilimiz. Bizning Telegramimiz bor. Shunday to'xtatingda, videoni to'xtatib, sразу skrinshot qiling. Bizda nimalar borligini avtomatik ko'rasiz. Ha, aytgancha do'stlar, bizda 300 ming so'mlik savdo qilganga bonusimiz ham bor. Aziz do'stlar, sizlarni kutib qolamiz. Bizning manzilimiz Yangi bozorda. Andijonda Yangi bozorda. Hammani kutib qolamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar.